o'tgan safargi sohbatimiz, ya'ni payg'ambarimizning hayotlari haqidagi sohbatimizni o'ng so'ngida Rum imperatori Xiraqil Abu Sufyonga bir 10-tacha savol berdi. Javobni eshitgandan keyin mana shu sanni javobingdan shu ma'lum bo'ldiki, bu odamda payg'ambarlikda hamma sifati bor. Javobingga ko'ra unga iymon keltirish kerak dedi. Ana endi savol-javobdan keyin Xiraqil nomani o'qishga buyurdi. Tarjimonga, qani payg'ambarlik da'vo qilgan odamni xatini menga o'qib tarjima qil dedi. U kishi o'qib tarjima qildi. Bismillahirrohmanirrohim deb maktub boshlangan ekan. Maktubda o'zbekcha ma'nosi shu ekanki, Allohning quli va uni payg'ambari Muhammaddan Rumning ulug'i Xiraqilga. Ushbu maktub Xiraqilga. Haq yo'lini topganlarga salom bo'lsin. Salomdan so'ng men seni islom dinini qabul qilishga da'vat qilaman. Chaqiraman, musulmon bo'lgin, salomat bo'lasan. Ikki hissa savob olasan, ya'ni ikkita dinni savobiga ega bo'lasan. Ham nasroniy, ham musulmon dinini savobiga ega bo'lasan. Agar qabul qilmasang, senga qarashli butun xalqning gunohi seni zimmangga tushadi. Ey ahli kitoblar, deb murojaat qilgan ekanlar. Ey ahli kitoblar, yedinglar, bu yaxshi so'zga kelinglar. Allohdan o'zgaga ibodat qilmaylik. Allohdan o'zgani tangri demaylik. Agar bu so'zdan yuz o'girsalaring, ya'ni iymon keltirishdan yuz o'girsalaring, guvoh bo'linglarki, bizlar islom dinini qabul qildik, deb xat tugatilgan ekan. Shu tarjimonda yonida Xiraqilni ukasi turgan ekan, inisi. Xatni mazmunini tushungandan keyin tilmoshni qo'liga yopishib, xatni olib yirtmoqchi bo'ldi. Keyin Xiraqil uni to'xtatib, bu ishidan qaytarib, nimaga achchig'ing kelyapti sani degan ekan. U aytgan ekanki, birinchidan sani nomingdan oldin o'zini yozibdi, o'zini nomini Muhammaddan Rum ulug'i Xiraqilga deyapti. Sen ondan uluqsan dedi. Sen oldin seni ismini yozish kerak hatto. İkincidan bir adobli qilib seni o'zini diniga chaqiryapti o odam. Keyin seni Xiraqil deb atayapti dedi. Rum podshosi demayapti. Podshosi demayapti deganda buni nimasi yomon dedi. Nimasi yomon dedi? Rum podshosi demasa to'g'ri yozgan. Men Rum xalqini boshlig'iman xolos, haqiqiy podshoh olamlarni yaratuvchi tangri bo'ladi dedi. O'zini ismini meni ismimdan oldin qo'ygan bo'lsa, agar rost bo'lsa gapi, haqqi bor payg'ambarlar podshohlardan ustun turadi dedi. Hech buni achiqlanadigan joyi yo'q. Hamma payg'ambar ham odamlarni dinga da'vat qilgan, shuni qatorida bu ham meni dinga da'vat qilyapti. Nimasiga achig'in keladi? Shu ahvoling bo'ladigan bo'lsa, mandan keyin mamlakatni boshqarishingga aqlim yetmayapti dedi. Shu jaholat, shu g'azabing bilan mandan keyin Rumni qanaqa boshqarar ekansan dedim. Men sendan qo'rqib qoldim dedi. Xo'p. Endi keyin Qaysar qavmiga xitob qilgan ekanki, mana shu oxir zamon payg'ambari chiqishini Eso bashorat qilgan, hammalaring bilasizlar dedi. Eso mandan keyin oxir zamon payg'ambari chiqadi degan. Bundan tashqari muqaddas kitoblarimiz Tavrot Injilda ham shu oxir zamon payg'ambarini bashorati berilgan dedi. Xo'p, men Shomdan chiqadi deb o'ylab yurardim. Oxir zamon ko'p payg'ambar Shomdan, Quddusdan chiqqanda aksari arablardan 4ta chiqqan xolos. Qolgan jami payg'ambar Shom, Quddus, mana Livan, shuni atrofida Isroil shatlaridan chiqqan. Men buni Shomdan chiqadi deb o'ylagandim. Na choriki Alloh taolo arablardan chiqishini iroda qildi. U Allohning ishi dedi. Xudoning ishi dedi. Ey Rum ulug'lari dedi. Hamma endi vaziri, uzorolar, askarboshlar o'sha yerda turibdi. Hammasi saroyda. Ey Rum ulug'lari, men ushbu nomani yuborgan Muhammadga iymon keltirdim dedi. Uni dinini qabul qildim. Endi sizlar ham iymon keltirib uni diniga kiringlar dedi. Qavmi haligi
bir nimani ko'rgan, yo'lbarsni ko'rgan quyondek qo'rqib ketdi bu gapdan. G'alag'og'ir bo'lib to'palang bo'lib ketib, qavmi unga o'ldiramiz, qas joniga qas qilamiz deb yugurishganda, buni ko'rib Qaysar ham qo'rqib ketdi. Xalq yugurib kelyapti. Tamom bosildi. Sajda qildilar. Poshsholariga ular o'sha hurmatlash deganda peshanasini yerga qo'yib sajda qilib poshshosini ulug'lagan o'sha sajdani qildilar. Xo'p, keyin Xiraqil payg'ambarga noma yozdi. Nomada aytdiki, "Men dedi, islom dinini qabul qildim, lekin buni izhor qilishga ojizman. Xalqim o'ldirib qo'yishiga ozgina qoldi." degan mazmunda xat yozdi. Xat payg'ambarga yetib kelganda o'qib aytgan ekanlarki, dunyo davlatini qizg'anib, oxirat davlatidan quruq qopti bu odam. Islomni qabul qildim degani rost so'z emas, yolg'on dedilar. Islom bo'lish uchun albatta tili bilan izhor qilib, qalbi bilan tasdiq qilish kerak. Qavmidan qo'rqib, o'limdan qo'rqib, taxtini qizg'onib, ularga mana shu galiya gapni aytgan bu. Sinamoq uchun aytdim, rost ekan emas degan, buni iymoni iymon emaslar. Lekin juda dehiyatul kalbini hurmatlarini joyiga qo'ydi. Elchini ziyofat qildi, sharafiga ziyofatlar berdi. O'ziga ham payg'ambarimizga ham ko'p sovg'alar berib, kuzatib qo'ydi. Bu dehiyatul kalbi deganimiz juda chiroyli odam bo'lganda. Husn jamolda bir hamma xotin ko'rsa oshiq bo'lib qoladigan qaddi qomatga, husn jamolga ega bo'lganlar. Shuning uchun Jabroil alayhissalom shu kishini suratida tushardilar. Payg'ambarimiz ikki marta o'zlarini holatida ko'rgan. O'zlarini holati oyoqlari yerda, boshlari osmonga tegib turgan holatda ham ko'rganlar. Bahaybat. Keyin o'sha qo'rqib ketganlar birinchi uchrashuvda. Keyin Allohning amri bilan o'sha eng chiroyli payg'ambar zamonidagi eng chiroyli odam Dehiyatul Kalbini suratiga kelib vahiy olib kelar ekanlar. Elchimiz mana shu kishi bo'ladilar. Xo'p, endi payg'ambarimiz hijriy sanani 7-chi yilida Eron shohi Xisravga noma jo'natdilar. Shu mazmunda nomani o'qishdi. Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlangan bu ham Allohning elchisi Muhammaddan Fors ulug'i Xisroga deyaptilar. Haq yo'lini qabul qilib Allohga va payg'ambarga iymon keltirgan kishiga salomlar bo'lsin. Seni Allohni haq dini bo'lmiş islom diniga chaqiraman. Butun insoniyatga Tangri tomonidan yuborilgan haq payg'ambardirman. Allohning azobi kofirlarga qattiqdir. Islomni qabul qilgin, salomat qolasan. Agar qabul qilmasang, butun Fors xalqini gunohi seni zimmangga bo'ladi degan mazmunda xat jo'natdilar. Bu xatni Abdulloh ibn Huzayfaga topshirdilar. U kishi olib borib Xisravni qo'liga topshirdi. Keyin Xisrav o'qib qarasa, nomani boshiga Rasululloh degan so'z yozilgan ekan. Rasululloh. Jahli chiqib nomani parcha-parcha qilib yirtib chochibordi. G'azabi kelib. Keyin elchini saroydan beovri qilib haydab chiqarvordi. Haqorat qilib. Keyin biroz o'ziga kelib pushaymoyib qilganishdan elchini topib kelinglar dedi. Hamma yoqda qarab topishalmadi. U kishi tuyasiga minib Madinaga qarab ketvordi. Madinaga kelib bo'lgan voqeani payg'ambar alayhisalomga yetkizdi. Shunaqa qildi, beodoblik qildi, maktubni yetib ortvordi parcha-parcha qilib. Deganda payg'ambar aytdilarki, Xisrav o'zini podshohligini yirtibdi dedilar. Maktubni yirtishi o'zini podshohligini inqirozga uchrashi bo'ladi dedilar. Bashorat qildilar. Keyin Xisrav Yaman hokimi Maliki Bozonga buyruq xati yozdi. O zamonda Yamanda bir qismi Eronning mustamlakasi bo'lgan. O'sha Yamanda hokimlardan Maliki Bozonga buyruq xati yozgan ekanki, "Sen anu Madinadan payg'ambarlik da'vosi bilan chiqqan kishining tepasiga askar bilan borib uni tavbaga chaqirgan. Tavba qildir. Tavba qilsa xo'p. Tavba qilmasa boshini kesib olib kelasan. Yoki tiriklikcha bog'lab oyog'imni tagiga olib tashlaysan" degan buyruq xatini Eron shohi Yaman hokimiga buyurdi. Endi
Maliki Bozon hatto o'qigandan keyin kelgan elchiga ikkita odamini qo'shib Madina Munavvaraga jo'natdi payg'ambarimizga. Ular Madinaga kelib payg'ambar alayhisalomga tahdid qildilar. Majnaqa shunaqa tavba qilmasang Eron shohi katta qo'shin yuborib kumpa yakun qiladi hamma yoqda o'zingni o'ldiradi degan gaplarni qilgandan keyin payg'ambar bunday qarasilar o'sha zamonda odatiga ko'ra eronliklar soqol qo'ymas ekan qirtishlab olar ekan keyin mo'ylovini mana bunaqa qilib shopday qilib qo'yar ekan shunaqa u manzara payg'ambarimizga yoqmadi gapini gapirib bo'lgandan keyin payg'ambarimiz g'azablanib ularni do'qidan sizlarga kim bu ishni buyurdi ya'ni mo'ylovni shopday qo'yib soqolni kirishdi kim sanlarga buyurdi dedilar ular podshohimiz demasdan Rabbimiz dedilar Rabbimiz dedilar shunda payg'ambarimiz Robbilaring shu ishga buyurgan bo'lsa mani Robbim soqol qo'yishga mo'ylovni olishga buyurgan dedilar javobini ertaga olasizlar mandan dedilar mana takliflaringni javobini ertaga olasizlar dedilar keyin ertasiga yana uchrashuv bo'ldi payg'ambar alayhisalom aytdilarki Allohdan kechqurun menga vahiy keldi. Mani Robbim sizlarni robbilaringni falon oy falon kechada o'ldiraman dedi. Borib aytinglar dedilar. Mani Robbim sizlar robbilaringni falon oy falon chisloda kechada o'ldirar ekan. Shuni vahiy qildi dedi. Endi keyin Maliki Bozonga Yamanda hokimiga Yamanda hokimiga shu mazmunda xatam berdilar. Sanlarni Robbini ma'rin Robbim falon oy falon kechada o'ldiraman degan maktubni yozib berib yubordilar. Maliki Bozon shu mazmunda xatni olib o'qidida agar dedi bu odam aniq payg'ambar bo'lsa aytgan xabari to'g'ri chiqadi dedi. Shunga qarab ish qilamiz, shoshilmaylik deb Eronda xabarini kutib turdi. Endi ma'lumcha bir oydan keyin o'ladi degan masalalar kerakda. Eronga shohiga xat yozmay, aldan o'limini xabari kelarmikin deb kutib turibdi. Ko'p o'tmay Erondan xabar ham keldi. Payg'ambar aytgan kechada o'sha oyda o'sha kechasida Xisro o'zini o'g'li Sherviya tarafidan o'ldirildi. O'zini o'g'li Xisrovni o'ldirdi. Keyin o'sha Maliki Bozonga yozgan xatida hodisani sabablarini bayon qildi. Nima uchun otasini o'ldirganligini yozdi. Birinchidan dedi, davlat arboblarini maslahati bilan o'ldirdim. Vazirlar, lashkarboshilar hammasi otamni o'lish sabab o'lishimga intizor bo'lib turgan. Davlatni otam yomon boshqardi. Shuni maslahati bilan o'ldirdim. Ikkinchi sababi Fors xalqini jonidan to'yg'izvordi. Xalq norozi. Uchinchi sabab boshliqlarni o'ldirib tashladi. Yaxshi sarkardalar, yaxshi vazirlarni o'ldirib tashladi. To'rtinchi sababi millatni eng oqillari, aqlli odamlari boshqa yurtlarga qochib ketdi. Mamlakat taraqqiyotdan to'xtab qoldi. Qaysi jamiyatda podsho zolim bo'lsa, aqlli odamlar qochib ketar ekan. U borgan joyida o'sha ilmini ishlatib o'sha davlatlarni taraqqiyotiga hissa qo'shar ekan. Shuni aytayapti. Shunaqa odamlarni qochib ketdi odam, mana otamdan qo'rqib o'ldiradi bizni qochib yubordi. Atrof davlatlarda ular yaxshi ishlarni qilyapti, tobora Eron orqaga qarab ketyapti. Ana shu sabablarga otamni o'ldirishga majbur bo'ldim dedi. Keyin xatini oxirida Maliki Bozonga aytayaptiki, xatni olishing bilan xalqingdan men uchun bay'at olgan. Menga endi bo'ysunsinlar. Otam o'tdi, endi seni xalqinga men boshliqman. Ya'ni u payg'ambarlik da'vosi bilan chiqqan kishini hozircha o'z holiga qo'yib tur va haqida alohida maslahat qilib, keyin bir hukm qaroriga kelamiz dedi. Mana shu mo'jizani ko'rib, Maliki Bozon Yamanda hokimi butun oila a'zolari bilan iymon keltirib, payg'ambarimizga elchi yuborgan. 7-chi hijriy sanada mo'jizani ko'rdi-da, atgan kunlari oylari to'g'ri chiqdi, o'sha kuni o'ldirildi. Bildiki payg'ambar Alloh vahiy qilgan. Rasululloh aytganlardek, Umarni zamonlarida Eron davlati inqirozga uchradi. Hech qancha o'tmadi, mana hijriy sanadan
Bağı 4 yıl bulsa, 2 yıl, 3 ay Abu Bakır bulsa 6 yıl. Hazreti Umar'ın zamanları, Hicri sananı 10. yılları da 10 yılçı otup, ya 14-15 yılçı otup, Peygamber'in başaratları yüzeye çıktı. Hazreti Umar koşundu ikiye bulup, armiyanı yarımını İordaniya, Suriye, Livan taraflarına taşıganlar, qolgan yarımını Irak, İran tarafına taşıganlar. İkala tarafım fatih kıldı. 10 yıl hükümranlıklarda ikide imperiyanı Hazreti Umar barbat kılıp, imperatörlerde tiz çöktürdüler. Şimdi küçülü devletler Hazreti Umar'da paylarına başını koydu. Bana uşa İran fatih bugende, İran cüde katta boylikke ege bugen, kadimi devlet bu, İran. Hazreti Umar nimalarga jangda qatnashgan sahobalarga ulush beryapti. Oltin kumush endi hisob yo'q. Hamma askarga ziyodasi bilan maoshni berayotganlarida keyin hozirgi hisobga 40 metrga 40 metr gilami bor ekan. Mana bizni xonaqa mana shu 40 metr, ha? 40 metrga 40 metr gilami bor ekan Eron shohini brilliantlar bilan to'qilgan ekan. Brilliant qo'shib, yoqutlar qo'shib shuni sarkardalarga, qahramonlarga, urushda boshliq bo'lganlarga bittadan joy namozlik qirqi berganlar o'sha gilamdan. Mukofot qilib Hazrati Ali'ni hissalariga tushgan gilamni bozorga olib chiqib sotsalar 50 ming tilloga olgan ekan bitta parchasini. Shunaqangi boy davlat bo'lgan, shunday kuchli qo'shini bilan Hazrati Umar roziyallohu anhu hech qancha o'tmay bashoratdan 15 yil o'tmay İran'da inkirazga uçurdular, hazineleri hem, malı dünyaları hem, memleketleri hem, Müslümanlar kolige uttu. Şimdi Huda halese bundankin Cenabımız Habeş ve yine başka memleketlerde padişahlarına namı yazdılar. Bu hakkıda Huda halese kengi sohbetlerimizde gepleşen.